birpasda o'zgardi. Mana buni qarang, mana buni qarang. Mana bo'lmasa hozir ikkinchi tarafni ko'ringlar. Voy, nima bu? Filtrimizni sinashda davom etaveramiz. Men filtrni olib tashlashga majbur bo'ldik, chunki bu to'lib qolgan hisobiga nasosimiz suvni so'ra olmayapti, o'rtoqlar. Xo'p, buni olib tashlaymiz. Ana endi primoy loyqa suvni xullas tizimga beramiz. Nasos so'radi va mana shu filtrdan o'tkazib turib, narigi filtrga xullas bitta raznicasini ko'rib olamiz. Qani ketdi, boshlaymiz. Bismillah. Mana ko'ramiz, loqalashni ketishini ko'ramiz birinchi o'chirda. Qarab turinglar hozir. Birpasda o'zgardi. Mana buni qarang, mana buni qarang. Voy, xullas mana shunaqa loqa suvni bittada so'radi va mana bundan top-toza qilib o'tkazib yuboramiz suvni. Ko'ryapsizmi? Ana endi eksperiment qilishni nima uchun bu ishni boshlayotganimni sizlarga tushuntirmoqchiman. Ya'ni o'zi filtr to'lgan vaqtida chayishini men ko'rmoqchiman. Hozir 1.8 bar raznisaga xullas o'zini chayib olish kerak bo'ladi. Qarab turamiz. Mana hozir 1.5 bo'ldi. 1.8 ga yetsagina o'zini chayib oladi. Hop 1.7 bo'ldi. Hozir filtrimiz to'lishda davom etyapti. Ko'rib turganinglardek. Mana bundan loqa suvini chiqishini ham ko'ramiz hozir. Hop, o'rtacha 1.3 bo'ldi. Tekshirib turamiz. Hozir filtrlarimiz loqaga to'lyapti. Narigi filtrimiz lekin gap yo'q. Uni qaranglar, oppoqqina paxtadek bo'lib turishini. Hop, nima bo'lyapti bu yerda? 1.6, 1.2 xullas o'ynayapti. Bir xil me'yorda beraveramiz suvni. Bir xil me'yorda mana bundan suvni so'rayapti, ham naryoqdan bochkadan suvni so'rayapti. Birgalikda. Mana ham suvni ko'ryapsizlarmi? Nima bu, a? Loqa bo'lib ketib qoldi. Filtr olib tashlashga majbur bo'ldi, chunki bu to'lib qolgandan keyin nasosimiz suvni so'ra olmay qoldi. Hop, shuncha loqa suv so'rdiryapmiz, hali filtrimiz to'laman demayapti. Ochib turibmiz, mana bu yerda ko'ryapmiz. Mana xullas sekin qiynalyapti filtrimiz. Hozir o'zini o'zi yuvorishga signal berib olish kerak. Mana bu yerdan chiqib ketadi kanalizatsiyadan. O'zini hop, mana berib olish kerak bo'ladi signal. Ekran o'chib qolyapti, bosib turibman. Qani, mana shu joyi qiziq bo'lyapti-da menga. Mana ketdi. Vo, ana ishga tushib ketdi. O'zini chayishini ko'ryapsizlarmi? Mana sizlarga o'sha loyqa suvni tashlab yuborishi bo'ladi ichidagi. Kamida 50 sekund yuvadi bitta filtrni. Bu yerda ikki qatorda filtrimiz. Birinchi buni yuvadi, keyin buni yuvadi. Hozir mana birinchisini yuvyapti, chap tarafdagisini. Mana sekin suv tinuvlashyapti, ko'ryapsizlar? Hozir endi ikkinchisini yuvadi keyin. 50 sekund. Endi video sal uzoqroq bo'lyapti o'rtoqlar. Agar qiziq bo'lsa, like bosib turamiz o'rtoqlar. Hop. Ketma-ket mana o'sha tinuv holatga keldi, ko'ryapsizlarmi? Mana filtrimiz deyarli chayilib bo'ldi. Mana bundan ko'rishimiz mumkin. Sekundini o'rtacha 5 sekund qolibdi. 4 sekunddan keyin hozir narigisiga o'tib ketadi. Yana loqa suv tushishni boshlaydi. Qarab turing. O'chdi. 3 sekund dam oladi. Keyin ketdi. Ikkinchi tarafni ochib oladi. Mana bo'lmasa hozir ikkinchi tarafni ko'ringlar. Voy, nima bu, a? Nima bu? Joy holatda o'rtoqlar. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, shu narsa kelsanglar, joyida ham ko'rsatib beramiz. Mana hozir sekin tozalanadi bu ham. Qarab turing. Tozalanadi. Mana shu joyi kerak edi menga o'rtoqlar. Bu o'zi chayib, har doim toza suv bilan xullas bochkani to'ldirish kerak bo'ladi. Ana o'sha joyi qiziq menga. Endi shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hozir to'g'ridan-to'g'ri toza suvni ham berib yuryapmiz tizimimizga. Loqa suvni o'chirib qo'ydik, chunki yuvishini men ko'rishim kerak edi. Hozir mana tinuvlashyapti suvimiz, sekin-sekin tinuvlashyapti. Menga eng kerakli joyi mana bu bo'ladi. Mana buni oppoq paxtadek bo'lib turishini ko'ryapsizlarmi? Mana yana ketdi tizimimizga suv, filtr o'zini yuvib bo'ldi. Endi yana bochkani to'ldirish bilan bu ovora bo'lyapti. Qo'yilmisizlar? Qarab turing, mana buni qarang, mana shu joyi menga yoqdi-da. Endi buni o'chirishni men sizlarga ko'rsataman. Qarab turinglar, datchiklar ketma-ket solib qo'yiladigan bo'lsa, bochka to'ldimi bu o'zidan o'zi o'chadi. Qalay o'rtoqlar, siz uje buni yoqib kelish kerak, o'chirib kelish kerak. Filtr to'ldimi, bor qara tozaladigan narsa yo'q. Bochkada har doim suv to'la va filtr to'lgan bo'lsa o'zini o'zi chayadi. Bo'ldi, vazifasi shu. Shunaqa gaplar o'rtoqlar.
bitta like bilan padashka qo'yamiz. Joningiz sog' bo'lsin.